asfalt boradi. Sharsharaga borish kerak. Kimdir bitta suv izlab pastga tushib ketish kerak emas-ku. O'rganish ishlarining navbatdagi manzili Sariosiyo tumanida barpo etilayotgan Sangardak turizm kompleksi bo'ldi. Bu yerda Doppelmayr kompaniyasi tomonidan qurilgan zamonaviy kanat yo'li ko'zdan kechirildi. Shuningdek, 615 gektar maydonni qamrab olgan turizm kompleksi doirasida amalga oshirilayotgan boshqa loyihalar, jumladan ichimlik suvi, elektr ta'minoti va yo'l infratuzilmasi qurilishi bilan tanishildi. Dunyoda turizm markazlari juda ham ko'p. Mana bugungi kunda Surxondaryo viloyatining Sariosiyo tumani Sangardak qishlog'idagi turizm markazi barpo etilyapti. Bugungi kunda olib boriladigan loyihalar o'zini samarasini bermoqda. Hozirgi kunda barcha tadbirkorlarimiz birgalikda mana shu qurilish ishlari olib borilyapti. Eng asosiysi ushbu hududda 5 oy qor turadi. 5 oy. Qorni ham balandligi 1 metrdan baland bo'ladi. Va hozirgi kunda mana may oyi kelyapti. 2 metr mana shu sharsharan tagiga qorni tarmasi turibdi. Eng e'tiborlisi, shu joyda o'zida o'sha qorni tagida yangi chiqqan maysa bo'lib chiqadigan dori-o'rtlar, 10 dan ziyod dori-o'rtlar bor. Yovvoyi kovraklar bor. Bu yerda o'zini hidi bilan, o'zining taronnumi bilan 7 oy yashilligini o'ziga saqlab qoladi. Sangardak turizm markazi tashkil etildi. Mast darajada masalan dor yo'li qurilishi belgilangan. Dor yo'li qurilishi ham bu eng katta loyihalardan biri bo'lib, bu obyekt bugungi kunda 90% bitkazildi. Qurilgan dor yo'li obyektlari quruvchilar tomonidan topshirildi. Bugungi kunda sinov jarayonlari ketmoqda. Tez kunda ishga tushishi kutilyapti. Zipline qurilishi ham mo'ljallangan. Hozirgi vaqtda bu zipline loyihasi ham pastki qismlari qurilish ishlari boshlanib yuborildi. Mana shu qoya toshlarga 30 sotik maydonni egallaydigan yirik monitor qo'yiladi. Lazerlar, pastdan lazer nurlari kelajakda mana shu loyihalar ishga tushganda xalqimiz, aholimiz, chet el davlatdan kelgan turistlarimiz kelib bemalol Shisha ko'prikda yurishlari, liftda chiqishlari, ziplineda uchishlari va zamonaviy qurilgan hostel va shalelalarda bemalol dam olishlari hamda restoranlarda milliy ovqatlarimizdan tanovul qilishlari mumkin. Mana shu turizm markazida qurilayotgan infratuzilma obyektlari bu turistlar uchun qulaylik yaratish maqsadida elektr energiya, yo'l, suv, kanalizatsiya bo'yicha qilinayotgan ishlar ham uzog'i bilan 1 oy ichida foydalanishga topshiriladi. Bundan tashqari eng murakkab loyihalarimiz deb aytib o'tgan Shisha ko'prik, shisha liftlar, ziplinelar 2026-yil iyun oyigacha ishga tushirilishi kutilmoqda. Shu yerning o'zida mas'ullarning har bir loyiha bo'yicha hisobotlari tinglanib, hududda yangi ijtimoiy-iqtisodiy loyihalarni amalga oshirish yuzasidan qo'shimcha vazifalar belgilab berildi. Asfalt boradi. Biz o'zi asfalt bo'lmasa, boshqa Sharsharaga borish kerak. Yerda mana restoranmi? Kimdir bitta suv izlab pastga tushib ketish kerak emas-ku. Qimmat qilib, tepada boshqa narx, pastda boshqa narx qilsa, biz odamlar uni ko'tarmaydi. Bu restoranda ham og'ayni el qatori qilib, arzon ovqatni zo'r qilib qo'ying, mazza qilib o'chirib tursin deydi.